Rostdan, jigar? Rostdan. 20 ming. 20 mingmi? 20 ming. Aniqmi? Aniq. Bo'l, jigar, keling. 20 ming so'mdan bir korobkasi. 20 ming so'm. Kim qilib beradi, jigar, 20 mingdan mangoni? Adres to'liq tushuntiraman. Keling, jigar. Xo'p. Nazarbekda. Xo'p, Ko'kchaga qarab chiqib ketaverish, akalar, kenajonlar. Xo'p, nima deydi buni? 5 qayrag'och mahalla bo'ladi. Ko'kcha darvoza ko'chasi bo'ladi. Jigar, keling, yaqinrog'i. Bo'tdi. Yangi meva do'kon ochildi. O'zimizni yaqinimizniki bo'ladi, xudo xolasa. 30 ming so'mdan mandarini kilosini qilib beryapmiz. 30 ming so'mdan kokos suvi qilib beryapmiz. 30 ming, 35 mingmi o'zi? 30 ming. 30 ming bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin, xalq bob bo'lsin. Kokoslarni 15 ming so'mdan qilib beryapmiz. Mini, hop, supermarket degan narsani ochib qo'yganmiz. Jigar, o'zimizni yaqinda joyi bo'ladi. Marakuyalarni 10 ming so'mdan qilib beryapmiz. Mangoni korobkasini 20 ming qilib beryapmiz. Jigar, kelib olib ketish kerak. Manzilni to'liq tushuntirib o'tdim. Alo yuborsanglar, bolalar dastavka qilib. Xullas, bu yerga 5 qayrog'och mahalla yaqin, Nazarbek yaqin, Ko'kcha yaqin. Sizlarni hammanglarni kutamiz. Sog' bo'linglar. Vassalom.